o'zi umuman agar yangi o'sha chiqqan prezidentimizni qarorlariga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ko'pchilik sal anglashilmoqchilik, tushunmovchilik bo'lyapti. Umuman olib qaraganda yangi hukumatni yangi tasdiqlangan tarkibida kamayish bo'lgan xodimlarni. Masalan, oldingi hozirgacha shu yanvar oyidagi hozirgachagi tarkibdagi amaldagi hukumatda hukumatni boshqaruv apparatida 255 ta xodim bor edi. A yangi bu qaror bo'yicha boshqaruv apparatida 241 ta qolyapti, ya'ni 14 taga qisqaryapti. Bundan tashqari 5 ta kotibiyat qisqartirilyapti, ya'ni bekor qilinib, o'rniga mana shu yangi tuzilmalar tashkil etilyapti. Shunga alohida e'tibor berish kerak, bu yerda qisqartirilyapti. Endi byudjet masalasiga keladigan bo'lsangiz, bu yerda umumiy soni qisqargan oldingidan ko'ra. Ya'ni byudjetga bu ta'sir qilmagan, aksincha byudjetni kamaymasligiga olib kelgan yangi tuzilmasi Vazirlar Mahkamasini. Keyingi e'tibor berildi, ko'pchilik e'tibor berayotgan masala bu hukumat va parlamentdagi yuzlar, qiyofalar hamon eski bo'lib qolayotgani. Albatta, bu masalani hamma joyda, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lyapti. Buni tan olib aytishimiz kerak. Hali o'sha oldingi tarkibdagi yoki o'sha hukumat parlamentda ham yoshi kattalar bor, lekin umuman parlamentni o'zini olib qaraydigan bo'lsak, o'tgan safargidan ko'ra kamroq o'sha oldingi chaqiriqdagi deputatlar qolishgan. Ya'ni atigi 39 nafar, ya'ni 111 nafar yangi deputatlar kelishdi. To'g'ri, tajriba ham e'tiborga olingandir. Bu yerda ham saylov jarayoni partiyalar ko'rsatishgan. Hukumat masalasiga keladigan bo'lsak, to'g'ri aytayapsiz. Hukumatni deyarli 90% almashmagan. Hukumat o'sha rahbar a'zolari, ya'ni vazirlar, bosh vazir o'rinbosarlari, lekin bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, prezidentimiz ham o'sha har bir ma'ruzalarida o'sha o'tgan safargi o'sha Oliy Majlisdagi birinchi tashkiliy yig'ilishda ham, Qonunchilik palatasining tashkiliy yig'ilishdagi majlisda ham aytib o'tdilar. Yosh kadrlarni olib kelamiz baribir. Rahbariyatga, davlat boshqaruviga yosh kadrlar muhimligini, ayniqsa chet elda xorijda o'qiganlarni olib kelish muhimligini aytib o'tdilar. Va yana bir narsani aytib o'tdilarki, biz bugun bo'lsa bugun o'sha vazirlarni almashtirishga tayyormiz, lekin uni o'rniga tajribasi bilan tayyor kadrlar bormi degan savol turibdi degan masala ham qo'yildi-da. I yana bir narsani aytmoqchimanki, bugun bu ijobiy tomoni, bugun deyarli barcha vazirliklarda yosh vazir o'rinbosarlari keldi. 40 yoshgacha vazir o'rinbosarlar deyarli barcha vazirliklarda bor. Bu ham ertaga yaqin orada mana shu vazir o'rinbosarlari yetarli tajribani olgandan keyin men o'ylaymanki, vazir darajasiga ham chiqishadi. Umuman bugungi kunda mana shu rahbariyatda ham, hukumatda ham yoshlar ko'p. O'sha 40 yoshgacha bo'lgan vazirlarni ko'rishimiz mumkin. Bu o'ylaymanki, albatta prezidentimiz ko'p marotaba ta'kidlayaptilar yoshlar kelish kerakligini va o'sha chet elda o'qiganlarni va afsuski ko'plab o'sha xorijda tahsil olganlar hali qaytib kelishga tayyor emasliklarini bildirayotganliklarini ham alohida ta'kidlab o'tdilar. Ko'plab kuzatuvchilar e'tibor qaratishadi. Misol uchun, chet elda o'qigan bo'lishi mumkin, bir necha tillarni bilishi mumkin va o'zini sohasini ham yaxshi bilishi mumkin. Lekin ayni paytda ular misol uchun mamlakat rahbariyatining o'sha chaqiriqlariga javoban vatanimga yordam beray deb qaytib borgan paytda katta yoshdagi eski tizim kadrlarini to'siqliklariga, shu ishiga xalaqit qilishlariga duch kelib hafsalasilari pir bo'lyapti degan fikrlar aytiladi. Bu sizningcha qanchalar asosli? Men o'zim chet elda o'qigan, chet elda yashagan, shu 6 yil yashadim, men ham o'sha qaytib keldim. Albatta, chet el tajribasini ko'rgan, u yerda o'qiganlar uchun O'zbekistonni davlat boshqaruvida ish boshlash, ayniqsa boshqaruv sohasida ish boshlash qanaqadir qiyinchilik, moslashish uchun qiyinchilik tug'dirishi bu tabiiy hol. Tizim bor albatta, qaysidir sohada hali tizim yangilanmagan, zamonaviy shaklda ishlamayotgan bo'lishi ham mumkin. Buni inkor eta olmaymiz. Lekin ko'ryapmizki, o'sha qaytib kelgan yuragi o'sha dosh berib, o'sha haqiqatdan ham ishlayman deb shaxt bilan kelganlar mana ishlab ketishdi. Vazir darajasida ham ishlashyapti, vazir o'rinbosari. Bunga albatta sabr kerak deb o'ylayman va o'sha tizimda yangilik qilishga o'zida ishonch va shijoati bo'lsa, menimcha o'zgarish bo'ladi. Lekin haqiqatdan ham kelishidan oldin tizim eski, men u tizimda o'sha qarshilik ko'rsatishga dosh bera olmayman desa, albatta u kela olmaydi ham, ishonchi bo'lmasi mumkin. Lekin ishonch bilan ayta olamanki, agar o'zida shijoat bo'lsa, o'zgartira olaman deb kelsa va ozgina o'sha sabr bilan shuni o'zgartirishga harakat qilsa, o'zgartirish qila oladi. Chunki eng asosiysi siyosiy iroda bor
va bugungi kunda o'sha mana shu yoshlarni eshitadigan ko'plab maydonlar paydo bo'lyapti. Ya'ni yuqori darajada, o'sha hukumat darajasida ham, kerak bo'lsa o'sha prezident administratsiyasi va prezident darajasida ularning takliflarini, g'oyalarini eshitadigan va qo'llab-quvvatlaydigan bir mexanizm, tizim yaratilyapti bugun.